Bilasiz mi? Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kutubxonalar soni yer yuzidagi McDonald's restoranlari sonidan ko'proq ekan. Mamontlar yer yuzidan piramidalar qurilgandan 1000 yildan keyin qirilib ketishgan. Pluton sayyorasining yuzi xaritadagi Rossiya Federatsiyasi hududidan kichik ko'rinar ekan. Savdo avtomati oldida odam o'limi xavfi unga akula hujumidan 2 marta ko'p soya solar ekan. Bilasizmi? Odam DNKsining 50% banan DNKsiga o'xshar ekan. Bilasizmi? Sabzi avval binafsha rang bo'lgan. Saturn va Yupiterda yomg'ir suv emas, balki olmos bo'lib yog'ar ekan. Delfinlar bir-biriga ism qo'ya oladigan yagona jonivorlardir. Saudiya Arabistoni hozirgi kunda Avstraliyadan barcha tuyalarni import qilyapti. Bilasizmi? Siz ichayotgan bir stakan suvda bir dinozavr tanasidagi 100% molekulalar jamlashgan. Jessica ismi William Shakespeare tomonidan Renessanslik savdogar pyesasi uchun o'ylab topilgan. Aslida xol meva deb ataladigan qulupna emas, balki banan xol mevalar qatoriga kirar ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarida Yulduzlar jangi filmining birinchi qismi efir yuzini ko'rgan davrda Fransiyada haliyam qatlni gilotin yordamida ijro etishgan. Bilasizmi? Bir stakan ichimlik suvidagi atomlar sayyoramizdagi barcha okeanlardagi atomlardan ko'p ekan. Pluton olimlar uni sayyora emas deb ataganlardan keyin quyosh atrofini aylanishdan to'xtagan.